Vodi Saldosa kanala. Takdim etadi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, barchaga haftaning yakshanba kuni xayrli o'tsin. Bugun sizlarning e'tiboringizga xudo xohlasa bozordagi eng arzon hamyonbob narxdagi mashinalarni egalaridan ko'rsatishga harakat qildim. Rolik yoqsa har doimgidek bitta-bittadan like'ni bosib, kanalni tanishlarga podritsa qo'yasizlar degan umiddaman. Do'stlar, yonimda turgan yigit bu meni eng yaqin do'stim, Javlonbek bo'ladilar. Bugungi kunda Javlon o'z kanalini admini bo'ladilar. Do'stim kanalida chorva mollarini narxlarini ko'rsatib boryapti. Chorva mollarini qanaqa qilib boqish sir-sinoatlarini o'rgatib bormoqda. Shunday ekan, do'stimiz ham kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddaman. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Men ismim Javlonbek. YouTube'ga yangi kanal ochdik. Kanalimizga kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Kanalimizda siz istagan chorva mollarini rivojlantirish, o'stirish to'g'risidagi barcha qiziqarli ma'lumotlar bor va qiziqarli video roliklarimiz bor. Video roliklarni tomosha qilib, kanalimizga obuna bo'lib, bitta like tugmachasini bosib qo'ysangiz, xursand bo'lamiz. Rahmat. Kanalni silkasi opisaniyada va kommentariyada bo'ladi. Do'stimizni kanaliga o'tib, podeshka qilib yuborasizlar degan umiddaman. Demak, rolikni boshladik. Nexia bir so'ragan do'stlar uchun 1996-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashina. Tashqarilari bir qator ko'rilgan ekan, aka. Luki bormi bu? Yo'q, luki yo'q. Unaqa xolosning? Ha, fasonga. Xo'p, balonlar holatlari yaxshi, normal. Qadoyi qanaqa, aka? Besh chiqimli. Xo'p, rasxod bo'lmasa. 1996-yilda ishlab chiqarilgan. Koreyslar ishlab bergan paytda endi buni. Moy yemasa, suyuklar yaxshi. Suyuklar butunmaga buni? Yaxshi, xo'p. Rul gidravlika prostoy emas. Metan temirmi yo unaqami, kapronmi? Xo'p. Chiyarlarni bir qator ko'rsatib qo'yamiz. O'zingiz nomingizda? Richli emasmi? Chihol, Lelonim polik, xo'p. Gilamchalari. Yaxshi, mana buni unaqaga qo'yilgan ekan. Bagajchini ko'rsataman. Nexia bir, eng birinchi ishlanganlaridan, 100 temir metani. Ana sapas baloni bor ekan. Pol, yaxshi normalli. Butun chok. Butun. Aka, narxini necha pul deyapmiz? Kelishtirib ayting, mo'jalga yaqin qilib. Qancha berganiga berib yuboramiz? 2.5 berib yuborgan. Bo'lmaydimi? 3-2 bermadingizmi? Sal kami bor ekanda, demak, bechiqim dedingiz-a, olib binadigan. Olib binadigan, bechiqim. Xo'p. 1996 variantga berasizmi? Kimi buni bor, yemanglar, o'zi tayyor banki bor. Qancha? 1 million oshiqroq banki. Ha, 2000 kami bor deb qo'yaylik. 10 millionni o'zi to'lab olaveradi. Ha? Telefon nomeringiz? 99-lik. Nechi? 99-lik 030. 030 5791. 5791. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum hammaga. Men Humoyi To'xtamurodov, MMA sport ustasiman. Juda ko'pchilikdan savol tushadi, jismoniy holatimni qanaqa qilib yaxshilasam bo'ladi deb. Sof savdo internet magazinida 100% garantiyali sport tovarlari, protein, gainer, BCA, aminokislota, masalan, charchaganingizda vastanavleniya qayta formani tiklash uchun Alhadaya qora suv dana kapsulalarini xarid qilishingiz mumkin. Kim vesini oshirmoqchi bo'lsa, ozmoqchi bo'lsa, soch soqolini o'stirishni xohlagan akalarimizga minoxidil o'zining maxsus apparati bilan birgalikda sotib olishlarini tavsiya qilaman. Agar siz Sof savdo internet magazinidan biror bir narsani xarid qilgan bo'lsangiz, u sizga foyda bermasa, Sof savdo internet magazini sizlarga 100% qilib pullaringizni qaytarib beradi. Aka, 97 deyapsiz, kraskalari bo'ladi-da, bular to'g'rimi? 97-ku. Suyuk butunmi asosiysi? Xo'p, 1997, moyiyaptimi, yemayaptimi? Moyiga yo'q. Yemaydi. Yemaydi. Rul gidravlika prostoy emas, Delcor akkumulyator yaxshi. Xo'p. Demak, metana temir? Kapron. Kapron 100-lik. 100-lik. Xo'p. Qadoylar. Xo'p, qadoylar yaxshi, balonlar normal. Pulti bor. Oddiy pulti bor? Oddiy pulti bor. Mana bu yo'llar, qadoylar yaxshi bo'lsa, chixollar bor, polik qilingan lelonimlar, advi sistemalar bor. Xullas, chiyarlar normal holatda.
Ya o'ziga moslab olsangiz bo'ladi. Qanaqa endi bezesmi yoki shunday yursa bo'laveradigan holatdagi. Agar ja ko'ngil bo'lmaydigan bo'lsa bezib olsangiz ham bo'laveradi. Xohlovchilar. Skoch deyildi. Xo'p, bu yerda juda ko'p narsalar bor ekan shu sababli naqa qilmadim, ko'tarayotmadim. Narxini 3,5 mingda o'tib beraman deyapti aka. 3,5 ming kami bor. Varianti bormi aka? Kelishamiz. Gaplashilaveradi. 2000 1,5 ming puli borga. Bo'ldi. Bechiqimmi aka yo chiqim bormi? Bechiqim olib minaveradi. Generalli beriladimi? Yo o'zingiz generallidamiz. Berilaveradi. Bo'ldi. Xo'p, 1997-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 3,5 kami bor, 1,5 ming puli borga variantga gaplashilar ekan. Telefon nomeringiz 695 96 51. To'g'ri aytdimmi? Hisob bo'ling aka. Yana bitta Nexia 1 2006-yilda ishlab chiqarilgan. Mana bu krelo i eshigida. Qolgan joylari toza. Mana shofyor eshigida pulti bor ekan. Pulti bor. İçiga o'tmagan-a tog'a bular. İçiga o'tmagan. Sonstramli moy yeydimi yemaydimi? Yemaydi umuman. Motor hech qanaqa chiqimi yo'q. Qara voy. 2006 svitrlar yaxshi, o'ziniki. Metani temir bo'lsa kerak. Temir. Rul gidravlika. Moy yemasa hadoylari yaxshi. Hadoylari yaxshi. Mana bir qator. Ko'rib qo'yinglar, stalnoy rang. Nexia 1 2006. Balonlari zo'r. Balonlar zo'r. Mana. Chexol yangi, Leloni yangi. Mana rullari 452 000 km yurgani ekan. Audio sistema bor, ishlab turibdi. Chiqish holatlari bir qator ko'rib oladiganmas. Mana audio sistemalar chutki yangi Pioneer'dan qo'yilgan ekan. Bu yoqlarda ham to'g'rilab qo'ygan. Shu kalit ochilarmidi orqa? Yo muzlab qoptimi? Aha, bir bosib ol. Bo'ldi. 100 sali temir metani. Yaxshi, chok. Temir metan. Shunqa i zapas balongacha bor. Dokument qanaqa tog'a, generalni beramizmi? Beramiz. Beramiz. Naqd sanaganga qanchaga berib yuboramiz buni? Arzon qilib beramiz-da. 4600 dedingizmi? 4800. 4800 o'tib beramiz. Variant yo'li-chi, bo'lyaptimi? Variant yo'li, endi bank bo'lsa qilib beramiz. Bankga gaplashilaveradi. Bechiqim olib minaveradi. Shunday olib minib ketadi. Olib minaveradi. Bo'ldi. 4800 kami bor, xohlovchilarga bankdan olsangiz bo'lar ekan. Bechiqim olib minasiz. Telefon nomeringiz 90 lik. 570 5847. 5847. Telegram imo bormi? Yo'q. Qaytamiz? Shu Qo'qonda. Qo'qonda. Sog' bo'ling tog'a. Mana Nexia 1. Nexia X so'raganlar, stalnoy rang 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalari? Kraska va nima qanotdan oldida mana shu yerda bor xolos. Qolgani toza qolgan joyning. Xo'p. Qancha yurdi mashina to'g'ri? 340 ming yurdi. 340 ming. 1.6. Moy yemaydimi? Hech narsa yemaydi. Yemaydi. Xo'p. Akkumulyator yangi, rul gidravlika. O'zimizning nomimizda. Choklar yaxshi, metan temir. O'zlarining nomlarida 2009. 2009. Mana balon yaxshi, hadoy yaxshi. Bu ham bechiqim deyildi. Ichkarlarini endi bir qator ko'rsatib qo'yay. Harqalay oladigan odam sal ko'ngli to'q bo'lib. Ha, yaxshi ekan, yo yomon ekan. 340 ming yurgan dedik. Qana bu yoqda. O'zlarini ishonch hosil qilib olinglar. Mashina olyapti turganlar, kolonkalargacha bor. Mana bitta mana butun svarka bo'lmagan, tuzuk. Zo'r. Holat yaxshi, har qalay. Aytdik, unaqani u uchida, qanotda u uchida ozgincha petnochasi bor ekan. Qolgan joylari toza. 100 sali temir metan mana. Temir metan, mana bu choklari. Butun orqadan kaltak bo'lmagan. Ko'rsatib qo'yapman har qalay mana sizlarga xudo xolisi. Zapas balon yangi. Pollar butun damkrat kluchgacha bor. Beramiz xudo xolisi. Narxi necha pul dedik tog'a buni? 5,5. 5,5 dan o'tib beramiz. Xo'p, bu ham bechiqim. Olib binaveradi. Variant so'raganlarga bankdan pul olinaveradi. Gaplashilaveradi. Bo'ldi. Telefon nomeri 90
o'sha nomerga nima qilaverasiz? Hozir boshqacha aytvoring. Unda tushundim. 90-570-58-47. Endi joddi yarim nomer desinda yo'qda hozir. Aha, 90-500. Yo'q, qonam, hali olib o'tarmasdan. 500 necha dedingiz? 570-58-47. Hali endi qilyapti. 570-58-47. Ha, to'g'rimi bu jiyanining, jiyanining ekan? Tamam, o'ziga telefon qilaverasizlar, gaplashilaveradi. Mana Nexia 1, mana Nexia 2. Xohlasangiz buni, xohlasangiz buni. Olaveringlar. Do'stlar, Nexia so'raganlar, Nexia 3 ni e'tiboringizga havola etamiz. Ozgincha hamyonbopog'ini 2018-yilda ishlab chiqarilgan, 60 000 km yurgan. Pozitsiya 2-chi pozitsiyadagi. Bir 15-20% kraskasi bor, holatlari yaxshi. O, Abdullajon, ketib qolmang, gap bor. Ha, xo'p. 60 000 bo'lsa, demak, motor ochilmagan albatta. Metan bor ekan, ABS tormozi bor, pozitsiyaning 2 dedik, konditsioner bor. Xo'p, bir uzoqdan ko'rsatamiz. Akaning o'zlarining nomlarida ekan. Balon, zavodsiz qo'y balon, yumshoq balon qo'yilmagan zavod. Yaxshi holatlar. Demak, Lelionim bo'lgan ekan, aka, chexol taqib olamiz ekan. 60 000 dedingizmi? 59 000. 315 km. Torpedalar ustiga gilamchalar tashlangan. Yaxshi. Bagajni bir ko'rsatib turamiz. Yo'lovchilarga 12 minutlarda yo'l ochilib qolsa, sen bo'lasan. Qani? Yo'q, yo'q, yo'q. Qani? Salom, salom. Xullas, 1 minut. Next switch, metani bor, holatlar yaxshi. Pulini hozir so'rab ko'ramiz. Aka, pulini nech pul dedingiz? 6800. Xo'p, o'tib beramiz. Qanchaga bermadingiz? Bo'lmasa savdo bo'lmadimi? Savdo 62ga bermadim. 62ga bermadingiz. Nima rasxoti bor endi buni? Rasxoti yo'q ekan. 5 xim. Olib minaveradi. Variantga beramizmi? Yo'q. Bankga beramizmi? Bank bo'lsa bo'ladi. Gaplashilaveradi. Yarim puli bor, 3 ming puli borga bank pul beraveradi. Kam ketigini gaplashiladi. Telefon nomeringiz? 91. 91lik. 151. 69-33. Telegramingiz bor? Bor. Qaytdan siz? Chetdan. Uch ko'prikdan. Sog' bo'ling. Generalni berilaveradi. Yo'q, generalni ham o'zimiz. Ha, bo'ldi, xo'p. Qadrli do'stlar, siz chet elda yurib, ota-onangizga yetarlicha e'tibor qarata olmayotganingizni o'ksimoqdamisiz? Endi bu muammo emas. Biz kanalimizda Musofirning onasi loyihasini tashkil etganmiz. Loyihada obunachimizning xonadoniga borib, obunachimiz nomidan ota-onasiga yoki bo'lmasa yaqinlariga sovg'a ulashamiz. Agarda siz ham biz orqali yaqinlaringizga sovg'a yubormoqchi bo'lsangiz, ekraningizga raqamlarga murojaat qiling. Keyingi manzil sizning xonadoningiz, keyingi sovg'a sizning onajoningizniki bo'lishligi mumkin. Ko'nglimga orzular solgan qishlog'im. Do'stlar, Nexia 3 so'raganlar e'tiboringizga havola etamiz. Yana bitta Nexia 3 ni 2018-yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka, kraska, bitta kreloda bor, qolgan joylari toza, 4-chi paysi avtomat korobkaligi. Xo'p, 30 000 km yuribdi xolos. 30 000 yurgan bo'lsa, demak, benzinni o'zi ekan. Benzinni o'zi, ABS-i, gidravlika ochilmagan albatta. 30 000 bo'lgandan keyin pult bor, video registrator bor. Nikellilar yopishtirilgan. Holatlar zo'r, sakadiska, 4-chi paysa dedik, avtomat korobkaligidan. Chexol, polik, hamma narsalar bo'lgan ekan mana, ko'ringlar. Qirg'oqlari kojinniydi, o'rtalari material. Lelionim, 30 000 dedik, avtomat korobka. 4-chi paysa, video registrator. Ichkarilar o'ta go'zal holatda. Xullas, 30 000 yurgan deyman. 30 000 yurgan ekan, ha? İçki holatlari go'zal, olib minadigan. Tashqarlari yana go'zal. Bitta xohlovchilar uchun benzinda yurgan xohlovchilar bitta metan qo'yib olsangiz bo'ldi. 8 mingdan o'tib beramiz aka, 8 ming o'tib beriladi. Variant yo'l yo'q, bank bo'laveradi. Bank xohlovchilar 4 ming puli borga bank pul beradi. Arzon qilib beradi aka, xohlasa. Aka, nomeringizni aytib bersangiz bo'ldi. 91lik 140 79 00. Sog' bo'ling aka. Xullas, bechiqim olib minadigan Nexia 3. Mana. 2018 va'dash qo'yibman, 2019 edi. Ha, aka. Aka, 2011. 1-2 qilingan. 1-2 qilingan. 1-2 qilingan.
Neçim? 2 metre. Ha, yaxshi qop. 1-2 xilinga. Kraskalar qayerda dedingiz? Kapotada tosh kelgan joyi bor, ikkita kalinkasida. Ha, qolgan joylar toza. Xullas, aytdi o'zi kalinkada bo'lishligi kasali. Hammasida bo'ladi hisobda. Xo'p. Moy yedim yemedim. Yemaydi. Xo'p. 1-2 xilingan dedik. Abezi bor. Yangi akkumulyator. 4-ta va yangi balon. Xo'p, metal temir. Temir metal. Qada o'ylay yaxshi. Sulti bor. Sumka ponli mi ya? Ponli sumka qilingan. Qancha yurgan dedi aka? 330 ming. 330 ming. Xo'p. Chixol. Lelionim yangi. Ana bu yoqli. Richak, audio sistema Pioneer. Chixolatlar xullas yaxshi, do'stlar. Minadigan. Nima chiqimi bor aka? O'shani o'zi. Boshqa chiqimi yo'q, deng? Boshqa chiqimi yo'q. Xo'p, mana. Zapas balonlargacha bor ekan. 100 ta temir metan damkrat kulchilargacha beraveramiz. Kulchilargacha bor. Kelishtirib aytyanki, tez sotib olaylik-chi. 65 ta. 65 tadan o'tib beryapmiz. 55 taga beraveryapmiz. Boshini bor kelyapti. Sen boshini yengil olasan. Ya, unadimi endi, sen kelishtirib ayting. Bo'ldi, variantga berib yuborasiz. Yo'q, variant bank qilib berib yuborasiz. Yo'q, naqd. Yo'q, bankga berib yuboring, sizga naqd pul beradi. Necha kam bor? 10 ming. Necha? 6.5 kami bor, bankga beradi. Hazillashyapti ko'pchilik yonida. Aytkis kelmayapti. Nomerni aytib o'ring aka. 99-935-8035. Qaytdanmiz? Qo'qondan. Shaharda o'zidan. Generalni beramizmi? Beriladi. Xo'p, 6.5 kami bor. 2011 Lacetti.